Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimizda Urganchdan sal bariroqda, ya'ni Yurak Banzanda chiqqan, avval ham chiqardik bu joyimizni. Joy o'rin, ya'ni joyimiz 1000 kvadrat. 12 ga ne 24 ga 50, uzunasi 42, hurmatli obunachilar. Ya'ni yana shudan boshlanadi. Bu onda daraxtacha. Xohlasangiz bo'lib ham sotilaveradi, yarmini 12 metr ham sotilaveradi. Hozir местоположение sini aniq ko'rsatib o'tib, qaytib kelamiz yana buni. Hurmatli obunachilar, местоположение keladigan bo'lsak, местоположение именно Yurak Bansiyandan bir yil kelasizlar. Avtobusga minib keladigan bo'lsangiz, yana bunda yana 17 marshrut kelayotir. Ya'ni 17 avtobus. Yana. Цифр ko'rindimi? O'shadan keladidan, yana 17 shundan keladidan shunatib yana ketadi. Yine 17 marshrut yotir. Ketib keladidan bana shara qarab, ya'ni Yurak Bansiya tarafga qarab ketadi. Место joyimiz yana bunda ko'pir bor, ko'pirni o'tasidan o'ng tarafga, yerda birinchi ko'cha, ikkinchi ko'chaga aylangandan keyin yana o'ng tarafda birinchi ko'chani 4 joyi. Местоположение zo'r, yana 2000 manat bilan Urganch markaziy dehqon bozoriga borasizlar. Qani ketdik esa ichalar bilan bir tanishib chiqamiz, undan bir gap aytib o'tchakman. Agar kimda kim ko'cha surkani sotsak bo'lsa, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilishlari mumkin. Sotishga yordam qilamiz. Endilikda bizning kanalimizda YouTube'dan tashqari Telegram bilan Instagram kuzatishingiz mumkin. Ular ссылка larini YouTube'ga chiqadigan har bir videoni kommentariyada tashlab boramiz. Kirib подписаться qilib qo'ysangizlar, xohlasangiz Telegram, xohlasangiz Instagram. Qani ketdik esa ichalar bilan bir tanishib chiqamiz, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, ya'ni ko'pirdan ko'rsatib o'tdim-ku, ko'pirdan o'ngga kirgandan keyin chap tarafda ulli birinchi ko'chamadi bu? Ikkinchi ko'cha. Aylangandan keyin birinchi ko'cha bari, o'ng aylangandan birinchi ko'cha, o'sha shet yondan transformator yonidan, yana bunda transformatori. O'ng aylangandan keyin bunda yana boshini hisoblaydigan bo'lsak 1, 2, 3, bunda bir ko'cha, ko'chadan chiqqandan keyin угловой ni yon boshi joyimiz. Yana shu buni уже gömüp fundament sokullarına etib qo'yibdilar. Xudo xohlasa olib boshlab beraverasizlar, yo bo'lmasa o'zlaringiz boshidan qo'ysangizlar bo'ladi. Joyimizni dokumenti 100% taq, ya'ni xususiylashtirilib turibdi. Bo'lib bo'lib olaman desangizlar ham bo'laveradi. Xususiylashtirilganni bo'lish ongsodroq. Nechun desa xususiylashtirish ham o'zi ko'proq pul chiqadi. Место si zo'r. Suvi, свет i, gazi bor. Endi gazi sal ariroqda, toza posilkalik bo'lsa, chiqarishib endi tortajaklar o'xshaydi. Ha shunday mana shu daraxt yanachani. Haddi. И unda u забор ichi haddi. Bu yerda avval egasini o'zi mollari bor edi. Hozir akitdi o'xshaydi. Bu ham законный ne? Ekinchilik etadigan yeri bor. Xudo xohlasa. Yana fundamentlar ham, sokullar ham toqlangan. Cho'tga deb uyni egasini nomerlarini qo'yamiz. Bizani aytadigan bo'lsangizlar, xudo xohlasa скидка qilib beradi. Ya'ni Server Yakuf kanalidan yoki bo'lmasa так Hamroh kanalidan ko'rdim desangizlar, скидка qilib beradi, hurmatli obunachilar. Ana shunda desa bizada bir video 2, 3 kanalda chiqadi. Endi to'g'risi 2, 3 kanal, 10 kanal, 20 kanal aytadilar, lekin bilinmay u YouTube ochib javob beradilar. Bir video hali 2 kanalda chiqqanda o'zi olib keladi. O'zgartirib boshidan chiqaramiz. U bir masalan источник 20 kanalga chiqaramiz, 10 kanalga chiqaramiz deb aytadilar, bilinmaydi u chiqarib yurgandilar. Bizda shu 2 kanaldan законный sotilib turibdi joylar. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, endi свет ining ko'rib turganingizdek, oldinda водопровод ham kelgan, gazi ikki ko'chaning unda trubalari ko'rinib turibdi gazimizni. Shundan chiqarishib tortadilar qo'ng'ichilar. Nima deymiz? Место si yaxshi, qo'ng'ichilari yaxshi. Nechun desa, bu yerda men avvalgi safar tushirganimda bu yerda mollar yuradi. Uning o'g'irlik, birovni haqqina xiyonat degan narsalar yo'q ekan. Nechun desa, bu yerda почти hammasi bir-biridan qarindosh ekan. Bu bolaning qarindoshlari egasini. Так что joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Hurmatli obunachilar, avvalgi safar 250 million deb chiqarib edik, hozir 230 million deb turibdi. Xayrina bir 2 so'm kelishib beradi. Xohlasangizlar bo'lib ham sotaveradi, hurmatli obunachilar. Ya'ni 12 metrdan 12 ga 42 ga ham sotaveradi. U ham законный tushadi. Nima deymiz, shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetib borayotir. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu layk, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi videoroliklarda sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Hamma endi yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin. Hurmatli obunachilar, layklarni gumburlatamiz, fikr mulohazalarni kommentariy yozib qoldiramiz.